Xitoy 40 talik трубчатый lyustramiz 115 ming so'm. 50 taligimiz 200 ming so'm. 60 talik трубчатый imiz 300 ming so'm. Bularni har xil ranglari bor. Bunaqa самоклейка narsalarimiz bor yo'g'i 85 ming so'm. Buni ham xillari juda ham ko'p. Xo'p, Turkiya обой larimiz 109 ming so'mdan, супер моющий. Ukrainani супер моющий обой lari bor yo'g'i 99 ming so'mdan. Xitoy супер моющий обой larimiz bor yo'g'i 129 ming so'mdan. Va nihoyat антивандальный обой larimiz bor yo'g'i 55 ming so'mdan. Bundan tashqari mana 7 talik laminatlarimiz bor yo'g'i kvadrati 49 ming so'mdan. Hammani Legrand Home bazasidagi yangi do'konimizda kutib qolamiz. Bu aksiyadagi narxlarimiz Ramazon oyiga mo'ljallangan bo'lib, bir oy amalda bo'ladi. Hammanglarni Legrand Home bazasi kutib qoladi.